Assalomu alaykum. Men Rafiya Rashid, 1966 yil Namangan shahrida tug'ilganman. Mana shu Namangan shahrida 27 yil shifoxonada ishlab, o'zimda shu yerda ishlaganda bemorlarimizga surunkali gepatit yuqtirib oldi endi. Hozir bora-bora u surunkali gepatitdan, surunkali gepatit C og'ir formulasi bo'ldi. Keyinchalik esa serroz go'ch davriga o'tdi. Bu nima bo'ladi? İştahını yo'qoldi, qorg'osda doimiy og'riq, hayotga qiziqishim yo'qoldi, yuzimdan kayfiyat ketdi, doimiy siqqi, doimiy uyqusiz bo'ldim. Shu bilan birga men ham Surxondaryoda 10 yildan Surxondaryoda Demovda omonxona bor, hammaga ma'lum va mashhur. O'sha yerga borib, bir yilda 2 marotaba, bahorda, kuzda 10 kundan o'shani shifo bastida ichi davolanib kelardim. Bunaqa qanoqtirmagan ba'zi shundan ichida yana Toshkent virusolog klinikasida shunday Toshkent virusolog klinikasida o'tta katta mablag' talab qilardi. Men olgan mablag'lardan 5 kunda pullarim tugadi. Qarangki, o'zimizni namanglashardi infeksiyani banistamiz va o'zimiz doimiy 10 yilgi mijozimi doimiy o'shanda infeksiya banisi yotib o'shadan uch yilda turaman, nazoratda turaman. Allohimga shukrlar qilamanki, shu meni og'ir boshim og'rib, yig'lab, shu davrga tushib qoldim mana endi. Endi yashayman, endi o'ynab kulaman. O'g'illarimdan qutuldim, nabira to'nini qinadigan paytimda shu kasallik bo'lgan o'ta tushib qolganimda tushib qoldimki, bir kishi Alloh taolo menga yo'nishtirdiki, mana shu qora sedan haqida ma'lumot berdi. Qalbimga soldiki, Rashida, mana shuni istaymiz, xuddi bir kishi Dilistan, inshaalloh tuzamasan degan qalbimda oshiqdim. Borib, apparatlari borib, apparatlarga tushganimda, apparatdagi vrachlarimiz bizga mashq qora sedana mahsuloti dedi, dorilarni aytdi. Eng avvalo birinchi marta men azol kapsulasini eshitdim. Bu nima azol kapsulasi qilib qo'yadi dedi. Uyingizda mana endi har qanaqa o'yinlar chiqib ketadi. Hattoki 4 soat ishlasam ham ba'zida qilib qo'yadi. Ikki chichka mahsulotim B12 jigar kasalligida asosan qon keladi. Qonni yangilaydi, kolonoskopiya beradi. Tabiiy, qoningiz zo'r bo'ladi. 5dan 8ga chiqib qoladi. Mana nijeli mix kapsulamiz. Bu zo'r lasti. Zo'r. Shuni aytdim, Allohga shukr qilamanki 5 kunda natija oldi. Eng singlimiz mana qora sedani yog'imni. Qora sedani yog'imiz İçkeride oşqozoncha tomoqlarda og'riqlarni, yallig'lanishlarni bilasiz o'tvaga doim jigar kasalodondan o'tvaga zakir bo'ladi. O'tvaga zakir kishish borudi. Shundan ishdir, yuzlarimga maska qildim. Qatir bilan buni bir qoshiq qatiqqa 2 tomchi yog' aralashtirib yuzlarimni qurtarib, yuzlar uchun qatirlar bo'ladi. Ichki mandorchasizlar. 28 yosh deman. Yoshattiradi bu ham. Ham ichki ham tasqida olam. Mana bu kapsulamiz qora sedana. Payg'ambarimiz aytganlar, 1000 taqqa davo sedana deydi. Shu qora sedanani ichib, hammasini yaxshi bo'ldim. Sizlardan ichini tavsiya qilaman ichishik. Doimo sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Log'im yuzlarga kirgandan ko'zlarni yoshga asosatib, hech ham tarketmasin. Rahmat.